Hamma qurilish soladi. Pastdan tepaga ketadi. Bir qurilish bor, tepadan pastga qarab ketadi. Javobini kim biladi? Shu qurilish ishlab tursan-ku hozir. Man qurilish turibman. Assalomu alaykum, do'stlar. Shunday ish boshlab edik, ishlarimiz bitib boradir, xudo xohlasa, oxirlab qoldi. Yana shu narsaning narxlari bilan tanishtirib o'taman sizlarga. Shunday beton quyiladigan bo'lsa, santimetri 1,5 mingdan ekan. Лист. Buning kvadrati 25 mingdan ekan. Agar забор ishlataman desangizlar. Molxona шлакоблок ni ko'rsatib o'tdim. Шлакоблок necha so'mdan olinsa, shu bahodan o'riladi. Agar kelishsangizlar, undan ham arzon o'rib beradilar. Качество ga qarab o'rib beradilar. Hozir shu yerdagi molxonamizni arzon o'rib turibdilar. Kelishib o'zlari. Ustalarning nomerlarini yozib qoldiraman. Xudo xohlasa, videoga xabarlashib ishlataverasizlar. Hozir avvallari bilsangizlar, qurilish etsangizlar, har ishini har usta ishlaydi. Masalan, betonni bo'lak, boshqasini, paxtasini bo'lak, shunday deb ishlanadi. Hozir, do'stlar, bir usta bilan gaplashasizlar, hamma ishini bir odam ishlab beradi. Darvozalar ishlandi. Asli bu yere o'zi 5 bola keldik-da. Shularning o't cho'plarini tozalab ketinglar, tozalab beringlar deb oldirib. Ish ketdi, ketdi. Usta ishlasangizlar shunday bo'ladi. Masalan, bir remont boshlayjak odam bo'lsa, ozroq, masalan, 10 millionlik ish ishlataman deb planlashtirgan bo'lsangizlar, ko'proq pul yig'nab qo'yaveringlar. Ish ketdi, ketadi. Ustalar kelgandan keyin beri ishlataman, beri ishlataman desanglar, darvozaga ishlanib turibdi. Listdan. Bu lisi ichana qaratib qo'ydirdilar. Ichan bir xushroq bo'lsin dedi. Qaranglar. Ishlatgan vaqti men o'zim fikrim, yana o'zingiz bilasizlar, обязательно profillari, trubalari bo'yatinglar. Ko'rinmaydi. Hozir buning listing sirt tarafa qo'yilgan yeri ham bor, ina. Bu yerini ham ko'rsatib o'taman. Ina do'stlar, bu sirt tarafa qo'yilgani. Ina bu yo'l taraf шлакоблокdan bo'ldi. Qaranglar, ajoyib chiqqan matayna sharbi cho'rildi. Lampochkalari qo'yib yoqildi. Do'stlar, bularning narxlarini aytib o'taman. Qaranglar, hozir avvalgidek na yo'q. Shu material necha so'mga keladi? Shu bahoga ishlab turibdi ustalar. Lekin qaranglar, качество boyni sho'p chizib, cho'tga deb ishlab qo'yibdilar. Shu шлакоблокlarimiz 5000 dan keldi. 5000 dan o'rdi ustalar. Karbacha 1400 dan o'rdilar. Yana bu dinglar. Shu ding ichida turbo bor, shu ding ichida. Обязательно quyildi. Ham turbo bor, ham quyildi. Yomon mustahkam bo'lib chiqdi, lekin ichlarini setki tortib, ina shu insho'r шлакоблок ulangan yer almator uriladi. Ikkandan o'shadan ushatib almator tortiladi. Ushatib almator tortadilar. Tam mustahkam bo'lib qoladi. Ham iver ham ushiydi buni. Mana. Insho'r ham ushiydi. Tak, karbichi. 1400 dan urdilar, шлакоблоки 5000 dan urdilar. И bu ding danasi 10 000 dan keldi. Buni 10 000 dan urdilar. Так, ina bu shapkalari. Bular ham 10 000 dan keldi. Bular ham 10 000 dan uriladi штуки. Lampochkalar 50 000 so'mdan alindi, 50 000 so'mdan установка etildi. Hammasi o'zining bahosi bilan bo'ladi. Lekin hozir sizlar o'ylasizlar, masalan, 10 millionlik material olsam, 10 million ketadi deb o'ylasizlar. Yo'q, ustalar kelishadi. Oxirinda sizlarga do'st bilan qaytib beradilar. Baribir bu shu o'rilgan bahodan olingan bahoga to'g'ri kelmaydi. 70%, 75% to'g'ri kelib boradi. Nomer qoldiraman, do'stlar, o'zingiz kelishib ishlataverasizlar, telefonlashsangizlar, qolgan yerlaringizga borib ishlab beradilar. Качество ni ko'rdingizlar-ku. Свет lar kechda yonadi, yomon ajoyib bo'lib chiqadi ekan lekin. Do'stlar, ustaning nomerini yozib qoldiraman, o'zingiz kelishib, gaplashib oldiraverasizlar. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir like'lar bosib, подписка bo'lishni unutmanglar, do'stlar.